Ona mas. Timur qani? Kelmadimi hali bir? Kelmadimi? O'rta operator. A bo'ldi, bo'lmasam boshlab turaveraman. Kelgunicha. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan vatandoshlar. Hayron bo'lishingiz mumkin, Farina nimaga ikkita mikrofonni ushlab olgan? Deyishingiz mumkin. Bugun Timur sal kechikib kelar ekan. Shu desanglar, bugun ko'rsatuvni o'zim olib boraman. Xo'sh azizlar, biz tayyor. Kim? Olimay aka. Men buni shuning. Qattami? Men sizdan boshlab yuboradimi? A kim aytdi, kech keldingiz va hozir kelish kerak edi. E, men bekor ish qilib yurganim yo'q. Shuncha odam sizni kutib turdi. A bo'ldi, men qo'shiq yodlab kelyapman. Qanaqa qo'shiq ekan, qani? Bo'ldi, aytib beraman, faqat raqsga tushib berasiz. Yaxshimi? Mazali? Mazali. Ushlayman. Qani, tayyormisiz? Qani, aytingchi. Operator tayyormisizlar? Ketdim. Sen kabi qomati raso. Ha, Farg'onada bittagina. Sen kabi qomati raso Farg'onada bittagina. To'xting. Men farg'onalik emasman, toshkentlikman. Kechirasiz. Toshkentlikmisiz? Ha. Toshkentlik qilib aytaman, unda o'ynay. Sen kabi qomati raso Toshkentda ham bittagina. Ha, bale bale, ha. Sen kabi qomati raso Qibrayda ham bittagina. Qibraylikmi? Tetese de yan bitti yine. Benim masulum niye miydi? Timur hazır kıvattı. Hatırlam neyle. Ben siz iki gün işe, ben salamlaşıp bu geldim. Ben salam vermeyeyim, ben hamatı ol... Ana, makillen. Haması Farina şarafatı bulun ortalar. Makillaşmam da uğraşmam. Hamilerin keyfiyetiyle kurtarışçı bana şimdi nadeti yollarını izlep tofuğumuz. Sile ise mazak tamam şakıyla buldu. Demek azizler bugün biz şahrımız boyla. Sayohat kılamız, aylanamız, barçanın keyfiyetini kurtaramız. Sayohat kılaz, intro alış kere, bir barış kere. Bir, sayohat olas. Sayohat olas mı? Sayohat kılamız. Mak. Mak mı? İki de mak buldu. Bir, iki, üç, sayohat amiyimiz biz, sayohat kılışımız mümkün. Bir, iki, üç. Kettik. Qolgani guruch. Yediyiz, anası yedirip geçti. Bir, iki, üç. Canım da kalmadı kuç. Vay, bırakın yumurla kattan. Oh my god. Ortalı, avaz okundu kursda okumaya mısınız? Şunday acayip, hazırlarga boy kızlarımız var. Hop getinler. Sal kasal ondu. Kasal ondu. Hop getik kola diyor, davası var. Uyganamız, getik. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Getik, azdaki, azdaki. Yedi. Getik, oke. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz qanaqa? O'zi shunaqa bo'ladi. Biz qayerga borishimizdan qat'iy nazar barcha bizni kulib kutib oladi. Yaxshi, rahmat. Tanidingizmi? Tanidim. Tanidingizmi? Uyg'onamiz ko'rsatuvi Milliy telekanalda. Tanidim. Nonushta qildingizmi? Ha, qildim. Nima yedingiz? Somsa. Somsa yedik. Somsa yedingiz. Mana ertalabdan turib bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Hammaga omad, sog'lik, baxt. Chemadanlar endi qayerdan kelyapsiz? Uzoq joydan. Men Xorazmdan keldim. Siz Xorazmdan keldingizmi? Hozir keldim. Hozir keldingiz. Qani, bitta Xorazmcha so'ylab beringchi. Nima desam? Xo'sh. Hey, pakapak, pakapak. Ey, yondiradi pakapak. Tanidingizmi? Tanidim. Sizdan tanidingiz. Tanigandek bo'ldim. Qadr ko'rgan. Qadr ko'rgansiz. Milliy TV'da ko'rgan. Oho, gap yo'q. Kayfiyatlar qalay? Zo'r, hali. Bugungi o'z rejalar qanaqa? Uyga boraman, dam olamiz. Ey, trenirovkaga boramiz. Futbolga gap yo'q. Futbol sog'lik garovi. Qaysi jamoa? Baxtiqor. 100 ming dollar puliz bo'lsa, nimaga ishlatasiz birinchi bo'lib? O'ylab ko'rmagan ekanman. Akademiya ochib olarsiz balki? Yo'q, futbolga tikmayman. Voy, o'zi hech kim futbolga tikmaganda mana futbolchilarimiz mana shunaqa yuribdi. Aka jahon chempionatiga chiqamiz. Qachon chiqamiz, rostdan ham. Ular bir mashhur gapida. Xudo xolasi chiqamiz. Xudo xolasi chiqamiz. Birinchi muhabbat bo'lgan? Birinchi muhabbat bo'lgan. Necha yoshingizda? Shu tug'ilganimda. Onamga birinchi muhabbat. Ona jonim, onam meni. Mehribonim, jonim meni. Gap yo'q, mana shunaqa deyinda, yo'q, maktabda ham. Maktabda bo'lgan, hammada bo'lsa kerak. Maktabda bo'la, o'shani so'ramoqchiman. Ismi nima edi o'sha? Birinchi sinf edi. Ismi yo'q, aytish ham xohlamayman. Nega? Tep ketdimi? Yo'q. Uydagilar ko'ryapti. Uyg'onamiz. Voy, aka, sochingizga shaydo bo'ldim, keling. Farox Zaid, oho, gap yo'q, qizmi bu, kimmi bu? Bolalar zo'r ekan lekin. Nega qochyapsiz? Qochmang. Radar uradi. Aka, assalomu alaykum.
Beşim kop gitme, okey mi amına mı? Kullarını izi kaldı, izi kaldı. Gözlerimde közlerini eksi kaldı, eksi kaldı. Şiir etip gitsem mi ki? Kuz. Yaproqlar novdagi hayır aytgan kez. Ishqning daftarida qo'yilgan nuqta. Baxtning bog'larida mehmon xazon res. Hijronga tuzilgan rejalar puxta. Kuz. Borliq kaftidagi bir hovuch oltin rizqini halollab topar chumoli. Qishning yo'llarida xilpirab turar borliqning sarg'ayib ketgan rumoli. Ketdi do'stlar, bu yerda nima bo'lishi mumkin bu yerda? Hech nima bo'lmaydi, bu yer tunnel o'rtoqlar. Bu yerda bir ortiqcha nimadir kutmanglar. Bu yoqda odam chiqsa intervyu olamiz bo'lmasam, manzilimizga yetib olamiz. Ketdik. Issa metr urib ketsam. Kichkinalarga mashinaga yugurib yurardim. Bam! Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar kayfiyatlar qalay? Kuch ketmaysizmi aka? Yo'q. Nechida uyg'ondingiz akajon? Ertalab 5 ta. Sizcha aka? 6 ta. 6 ta. Nima vaqtlarda tursangiz bo'lmaydimi? Siz turakanlar o'rtog'ingiz. Endi turib ishni qiladi, deymi? Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? O'xshaganmiz. Voy mana. Sizga ham baxtli kuningiz qachon bo'ldi? Ha, o'xshaga kirganimiz hozircha. Qachon to'y endi? Ko'ramiz-da. Ko'ramiz. Bormi? Yo'q, hozircha. Bormi? Yo'q-da. Yo'q, unda. Yo'q-a? Bormi? Aka, qachonga harakat endi? To'y reja bo'ladi, keyingi yilmi yo undan? Noaniq. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Necha yoshingizda? 8 sinfda. 8 sinf nimaydi? Ha, aytamayman. Turmushga chiqib ketganmi? Ha. Bosh harfi ne? Ma. Ma. Munisa? Yo'q. Madina? Ha. Mahliyo? Qiyin, siz. M, M ga qiyin nima bor? O'g'loymi? Ikki og'iz madir duvoring ko'rib o'tirgan bo'lsa. Baxtli bo'lsin. Hamma baxt tilurmanglar. Nimadir tiling yana? Men ko'rmagan ko'zlaring ko'r bo'lsin. Yo'q, nima u? Yaxshi qiz. Yaxshi qizmi? Mana yaxshi ko'rasiz. Yo'q. Ha. Assalomu alaykum. Mabodo blogger emasmisiz? Studentman, tatuda o'qiyman. Unda video olib turdingiz? Nimaga? Rasmga selfiega tushyapman. Keling birga tushib boramiz. Esdalik bo'lib qoladi. Rahmat. Sizdan esdalik yo'q qolsin. Bizda esdalik, siz bilan suhbatlashib bo'ladi. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringiz? A'lo darajada. Kayfiyatingiz nima ko'taradi sizni? Kelajakka bo'lgan ishonchim o'zimda. O'zingizga nima dalda berasiz agar uni? O'qigingiz kelmagan paytda nima? Ota-onamni, qishloqdagilarni, butun menga ishonganlarni ishonchi menga dalda bo'ladi ko'proq. Uyg'onamiz. Voy, voy. Iye. Hey! Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar qalay? Ochkingiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz? O'qiyman. Qayerda o'qiysiz? Yurdiskida. Diplomatiyada. Oho, gap yo. Kontrakt? Grant. Grant. Yuragim og'rib qoldi. Rostini aytasiz, silamsizlar. Uzoqdan ko'rdim, 30 sin nima qotdi deyroq. Sen rasmga tush, kayfiyatni ko'tarib. 100 ming dollar pulingiz bo'lsa, birinchi bo'lib o'zingizlar uchun nimaga ishlatasizlar? BMW, villa bitta, dengiz bo'yida, sohilda. Kayfavat, qachu, kayfavat. Bo'yida, gap yo. Uyg'onamiz. To'xtang. Uyg'onamiz va dedingizmi? Ha, uyg'onamiz. Bilasizmi? Bilaman, ko'raman mana. Men bir payt ertalab o'qishga ketayotganimda televizor yoqsam sizlar bo'lib qolasizlar. Bizni bo'lib qolamiz. Qanaqa yoqadimi sizga? Yaxshi yoqadi, juda ham qiziq va ertalabdan kayfiyatni ko'taradi. Kimni qo'shig'ini eshityapsiz? Men inglizcha institutda o'qiganim uchun inglizcha qo'shiq eshitaman. Qani bitta kuylab beringchi. Ha? Bitta kuylab bering. Yo'q. Nimaga? Yo'q, kuylamayman. Ertalabdan turganingizda kayfiyatingizni nima ko'taradi? Kayfiyatimmi? Yaxshi nonushta. Ukajonim, mana kichkina ukam bor, uni ko'rsam, ota-onam bilan suhbatlashsam. Tasavvur qiling, qo'lingiz ikkita chipta turibdi. Qaysi davlatga sayohatga borgan bo'lardingiz? Amerika, Nyu-Yorkka, Nyu-Yorkda amakim bordi. O'sha amakimnikiga borardim va kim bilan deganiga buni bilmadim. Tanlash qiyin. Uyg'onamiz. Namaste. Hi. What is your name? My name is Suresh. What? Suresh. My name is Farina. Hi. Hi. She's cute. Tell me. Hello. Hello. What's your name? Bavya. Bavya, yes? Yes, Bavya. What's your name? My name is Farina. Nice name. It's Project Wake Up. Uh-huh. Uyg'onamiz. Yes. If you could, throw this into my dress, it will stick there. Wow, you're... Yeah. Can you sing song? Indian national music. Yeah, sing. She will sing a good song. Shohrukh Khan, Janam, Janam, Janam. Janam, Janam, Janam. Janam, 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 Saath chalna hai. Tingle, tingle, little star, how I wonder where you are. Up above the sky so high, shining like a little star. Woo!
Oh my god! Do you know wake up in India translate? India translate. Yes, wake up. You know wake up? Wake up, I didn't get you. You don't know. Okay, please say, speaking. Bish kosa shorva in Uzbek. Bish? Listening. Bish kosa shorva, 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 bish kosa shorva. Okay. Bish kosa shorva. Bish kosa shorva, bish kosa shorva, bish kosa shorva, bish kosa shorva. Nice, good. Thank you. And says uyğonamız. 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 1 2 3 uyğonamız. Kafiyatli qalay. Kafiyat zo'r. Sevganingiz bormi? Hozircha yo'q endi. Aka siz bilsangiz kerak. Ya, ya. Ostan yo'q. Ey gap yo'q. Bularda bormi? Yo'q. Ayo, bilmaydimi? Bolalikda bo'lganmi? Bolalikda bo'ladi. Endi nechin sinfingizda bo'lgan? Endi 4 sinfdan 5 sinfdan. Sizda nechinchi? Yo'q, menda bo'lmagan, yo'q. Bolalikda hammada bo'ladi-yu bu, kimdir yoqtirib, simpatiya bo'ladi hech bo'lmasa. Bolalikda men faqat o'g'il bola bo'ladigan maktabda o'qiganman. Ey boy. Qanaqa tushuning aka buni endi? Mana maktabda qiz bola yo'q edi-da. Ha, qiz bola yo'q edi. 4-chi sinfda yaxshi ko'rib qolgan qizingiz ismi? Ismini bilmayman. Televizorda ko'rib qolganman endi. Televizorda ko'rib qolgansiz? Televizorda ko'rgan qizni yaxshi ko'rib qolgan. Endi ana nima edi u? Qo'ydi. Ano nimasi tasavvur bularda ham kuchli ekan. Ya'ni televizorda ko'rib yaxshi ko'rib qolgan. Menda ham bo'lib turadi aka, lekin shunaqa narsa. Uyg'onamiz. Siqilmang aka. Qistofiladi. What's your favorite things? My favorite things. Song. A song? Yeah. Uzbek national music, for example. Hayor yor yoring man kelgin yor o'ynaylik. Hayor yor yoring man kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoring man. Kelgin yor o'ynaylik. What's your favorite program in Uzbekistan? TV program. TV, TV. Yeah. Oh, it's Milli TV. We on our project. Okay. I like it. Thank you. To meet you. To meet you. Okay. Bye. We on our odamlar men bilan kim inglischa suhbat olyapti? Xursandman. Qat to'qisizlar aka? Bemalol o'tiraveringlar. Irigatsiyada ketida tur to'g'ri o'qishga. Xursand chiqdi qizlar yoniga. Kechganmi? Aka, ismi nima qizingiz? Hazirlashdim. Hazirlashdingizmi yo rost bormi yo yo'm? Hazirlashdim, yo yo. Sevgan qizlarning ismi Diloron bo'lgan ekan. Biz maqsadimizga yetdik. Nimaga hozir gaplashmayapsizlar? Yo'q. Nimaga? Bo'ldi, tugagan. Ishtalar uzilganmi? Hmm. Dadasi boshqasiga berardi. Boshqasiga berotdim aka. Ha. Otasi uzatdi oshnalariga. Dadasi uzatdi oshnalariga. Kulishdim men kabi tashnalariga. Uyg'onamiz. Uyg'onamiz. Zafarlar sari olg'a shaxtam qadam sog'omonlikda uchrashaylik deb shoshilla shoshilla uyg'onamiz farqi yo'q qanday ob-u havo uchrasa ham shodliklarga mushtoqdir butun olam borlikka shukrona aytaylik deb shoshilla shoshilla uyg'onamiz shukrona Yoq bilan shirin choy nonushtaga shoshilamiz shodu xurram uyg'onamiz